Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 26-oktyabr 2022-yil. Mana nasib bo'lsa Toshkentga qarab avtobusimiz yo'l oladi. Agar bilet kerak bo'lsa, agar mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Yana har xil pasrednikka tushib qolib, azob yeb yurmaylar. Mana O'zbekiston nomeri. Nasib bo'lsa 1 soatdan keyin yo'lga chiqadi mashinamiz. Ana odamlar yükünü nima qilib turibdi. Akalar bugün chislo nechchi? Chislo. Bugun 26-da qolasiz. Anaqa? 26-oktyabr, ha? Qayerga ketyapsiz? O'zbekiston ketyapsizlarmi? Haqqoniy ekanmi? Rahmat sizlarga, yaxshi yetib olinglar. Xo'p, sog' bo'linglar. Ha, yetib qolamiz. Kanalning nomi nima? Kanalning nomi Ustrans. Ustrans o'shanda oldingda? Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 26-oktyabr. Ha, mana vatandoshlarimiz uyiga qaytyapti. Chislo'ni aytyorasiz, necha ka chislo? 26-oktyabr. Ha, qayerga ketyapsizlar? Toshkent. Toshkent, mana xudo xohlasa hamma uy uyiga ketyapti vataniga. Ha, qo'yavering. Agar bilet kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilasizlar, o'zimiz taxlab beramiz mana. Как положено Ustrans kompaniyaning avtobuslari. Как положено mana Toshkent Quyliq bozor metrogacha boradi.